Yaqinda O'zbekiston musulmonlari diniy idorasini nashri bo'lgan Hidoyat jurnalini 4-sonida Solih farzand degan bir hikoya chiqdi. Bu hikoyani o'qigan odam ta'sirlanmasdan ilojisi yo'q. Bo'lgan voqea Arab mamlakatlarini birida bo'lib o'tgan voqea. Bir zalolatda yurgan ota qanaq qilib ibodatga kirganligi, qaysi yo'ldan o'zini saodatda yo'liga urib, yaxshi insonlarni qatoriga qo'shilib boshidan o'tgan qismatlarni hikoya qiladi. Hikoyaning muqaddimasida men o'zimni nafsimga qul bo'lgan bir zot edim. Maishat degan joyda, qumor degan joyda, ichkilik degan joyda o'zimni to'xtata olmasdim. Odamlarni orqasidan mazah qilish, odamlarni tahqirlash, ko'pchilikni orqasidan kulishni yaxshi ko'rardim. Bir kuni navbatdagi ulfatchilikdan odamlar bilan ulfatlarim bilan ulfatchilik qilib ko'chaga chiqdik. Mast holatdaman. Kayf g'olib kelgan, o'rtada shayton bor. Ko'chaga chiqsam, uzoqdan ko'zi ko'r, oyog'i cho'loq bir nogiron odamni paypaslab kelayotganligini ko'rdim. Shayton yo'ldan urdimi yo kayf g'oliblik qildimi? Ulfatlarimga qarab, hozir bir tomosha ko'rsatingmi? To'yib kulasizlar degan gapni gapirdim. Haligi kelayotgan bechora nogiron odamni oyog'im bilan chalib yiqitdim. Yerga yiqilgan ko'zi ko'r, nogiron cho'loq odam o'rnidan turolmasdan devorni ushlab paypaslab turganligini ko'rib, miriqib kuldik. Tong otarga yaqin xonadonimga qaytsam, ayolimni to'lg'oq tutib turgan oy kuni yaqinlashib qolgan payt ekan. To'g'ri xonaga ketdik. 2 soatdan keyin o'g'il tug'ildi. Xabar bo'ldiki, o'g'il ko'rdiz, lekin ketishingizdan oldin shifokorning huzuriga kirar ekansiz. Doktorlarning sizga gapiradigan gaplari bor ekan. Doktorning huzuriga kirdim. Oldiniga tabriklab, Alloh sizga o'g'il ato etdi, muborak bo'lsin. Lekin bir noxush xabar bor. Tug'ilgan bolangiz tug'ma cho'loq, 2 ko'zi ko'r holatda tug'ildi degan gapni eshitdim. Ya Rabbim, kecha bir insonni nohaq tahqirlab, oyog'im bilan chalib yiqitgan edim. Bugun o'zimni boshimga qaytarib qo'yding. Bir insonni ustidan kulgan edim. Bugun o'zing menga shu ishni farzandimdan qaytarding dedim. Dardim ichimda qoldi. Birovga ayta olganim yo'q. Bola sanoqli kunlardan keyin xonadonga qaytib keldi. To'g'ri xonadan chiqdi. Solim deb ism qo'ydik. Lekin biron marotaba shu farzandim ekan deb bag'rimga bosganim yo'q. Boshqa otalarga o'xshab farzandini erkalab, ko'chalarda aylantirgan bir otalarga o'xshab qo'lidan yetaklab yurganim yo'q. Otalik mehrini berganim yo'q. O'zimni zurriyotim bo'lgan farzandimdan o'zim irgandim. Cho'loq, nogiron, ko'zi ko'r bolani qo'limga olganim yo'q. Bola kundan kunga ulg'aydi. Yana 2 o'g'il ko'rdik. Umar va Xolid deb o'g'illarimizga nom berdik. Men hamon zalolatdaman, hamon noto'g'ri yo'ldaman. Ayolim Allohga iltijo qiladi, namozlarda yig'laydi, Parvardigor, shu zalolatda yurgan erimga insof bergin, o'zing hidoyatingga boshlagin, to'g'ri yo'lga o'zing yetaklagin, to'g'ri yo'lni ko'rsatgin deb Xudodan so'raydi. Nihoyat hidoyatga chiqadigan kunim boshlandi. Bu juma kuni edi. O'g'lim Solim, nogiron, oyog'i cho'loq, ko'zi ko'r bolam 10 yoshga to'lgan payt edi. Ertalab uyqudan turib, navbatdagi ulfatchilikka ketaman deb tursam, o'g'limning yuragini ezadigan darajada yig'lab turganligini eshitdim. Solim, nimaga yig'layapsan? Ukam Umarni kutib turdim, kechikib qoldi. Ukang Umarni onang bilan bir yumush bilan bir joyga yuborgan bo'lsa kerak. Ukang Umar nima uchun senga kerak bo'lib qoldi degan gapni gapirsam, yana qattiqroq yig'lab, yuragini ezadigan holatda yig'ladi. Orqamga qaytib yana so'radim. Solim, ukang Umar nima uchun kerak edi?
ota vaqt o'tib qoldi, Umar kechikib qoldi. Men bugun niyat qilgan edim, Allohdan so'ragan edim. Juma namoziga borib birinchi safda o'tirib, birinchi safni savobiga ega bo'lishdan Allohdan umidvor bo'lgan edim. O'zim nogironman, oyog'im cho'loq, ko'zim ko'r. İmkon bo'lganda o'zim yurib borgan bo'lardim, ko'zim bu dunyoni ko'rmaydi. Ukam yetaylab oboraman degan edi, va'da qilgan edi, lekin Umar kechikib qoldi. Oh Parvardigor, bu bolani ko'r qilganmisan yo meni ko'r qilganmisan? Ko'zi ko'r bo'lsa ham qalbini ochib qo'yibsan-u. Murg'ak bir bola, farzandim, zurriyotim nogiron bo'lsa ham, oyog'i cho'loq, ko'zi ko'r bo'lsa ham, birinchi safga borib juma namozini savobidan umidvor bo'lib, birinchi safda ibodat qilishni niyat qilsa-yu, men otasi bo'lib dunyoga kelib, to'rmuchcham salomat bo'lsa, oyog'im butun, ko'zim butun bo'lib dunyoni ko'rsam-u, nima uchun birinchi saf uyoqda tursin, oxirgi safda o'tirisham dilimga kelgani yo'q. Nimaga meni bunchalik gumroh qilding Parvardigor dedim. Bolani yolg'iz qoldirib ketishga vijdonim qiynaldi. Shunda niyat qildim, Solim, men hozir tahorat qilaman, qo'lingdan yetaylab o'zim juma namoziga olib boraman. Ota qo'ying, ustimdan kulmang. Siz juma namoziga bormaydigan insonsiz yo'q. Bolam, men qo'lingdan yetaylab o'zim olib boraman deb niyat qildim. Tahoratni olib, Solimni qo'lidan yetaylab masjid sari bordik. Borsak, jamoat ichkari ham tashqariga ham to'lgan holatda. Subhanalloh, mana shu bolaga birinchi safdan joy topildi. Birinchi safga o'g'limni o'tkazib, orqasidan o'zim tiz cho'kib namozni ado etdik. Qarab tursam, devorlarni paypaslab bo'lsa ham o'rnidan turib ibodat qilib boshini sajdaga qo'yib turibdi. Juma namozi intihosiga yetgandan keyin Solim, o'rningdan tur, endi uyga ketamiz desam, ota Qur'onni olib bering. Qur'onni Kahf surasini ochib bering. Men surani tilovat qilib o'rnimdan turaman dedi. Qur'onni olib Kahf surasini ochib qo'liga berdim. Ko'r bola qanaq qilib o'qirkin desam, Qur'onni yodlab bo'lgan ekan. Kahf surasini boshidan oxirigacha oyatma-oyat o'qib, Qur'onni nihoyasiga yetkazganda, bolam Qur'onni o'qib turibdi-yu, meni ko'zimdan yosh to'kilib turibdi. Ko'zini ko'r qilgan bo'lsang ham qalbini ochib, qalbiga kalomingni jo qilib qo'yibsan. Men salomatman, ko'zim ochiq bo'lsa ham, qachon Qur'onni oxirgi marta qo'limga olganligimni o'zim bilmayman. Shunchalik meni gumroh qilib muhr bosganmisan Rabbim deb Xudoga yig'lab turdim. Bir mahal ko'zimni silab turgan yumshoq qo'lni sezib qoldim. Qarasam, Solim ko'zlarimdan oqib turgan yoshlarni qo'li bilan artib, menga qo'shilib yig'lab turganligini sezdim. O'sha kuni ota bola baxtiyor bo'lib uyimizga qaytdik. Meni zalolatdan qaytib hidoyatga birinchi qadam qo'ygan kunim, boshim sajdaga tegib, halol bilan haromni farqiga borgan kunim, mana shu farzandim menga bir sababchi bo'lgan kun. Ahli ayonim, xonadon, qavm qarindoshlar xursand. Eski ulfatlardan voz kechib, yangi do'stlar orttirdim. Iymonning halovatidan qalbim bahramand bo'lib, boshimni sajdaga qo'ydim. O'sha kuni ota bola ikkinchi qadam qo'ygan kunim, boshim sajdaga tegib, halol bilan haromni farqiga borgan kunim, mana shu farzandim menga bir sababchi bo'lgan kun. Ahli ayonim, xonadon, qavm qarindoshlar xursand. Eski ulfatlardan voz kechib, yangi do'stlar orttirdim. Iymonning halovatidan qalbim bahramand bo'lib, boshimni sajdaga qo'ydim. Shu bolamga mehrim boshqacha bo'lib ketdi. Yoshligida biron marotaba bolam deb bag'rimga bosmadim. Otalar kabi erkalaganim yo'q. Shu bolaga umuman qaramagan edim. Lekin shu farzandim meni qo'limdan yetaylab hidoyatga boshladi. Bolaga mehr boshqacha bo'ldi. Bo'ynimga safar vojib bo'lib, 3 oydan ortiq uzoq bir mamlakatga ketdim. Har kuni telefon orqali gaplashib,
O'g'lim Solim qanaqa deb so'rayman, lekin Solimning ovozini eshitmayman. Ahli ayolim, bolalarim Solim maktabda yo madrasada degan gapni eshitishadi, lekin Solimning ovozini eshita olmayman. Bir marotaba bo'lsa ovozini eshitsa Allohdan so'rardim. Uyimga qaytishga bir hafta qolganda yana sim qoqdim. Ayolim telefonni olib, "Solim yaxshimi?" degan savolimga inshaalloh deb javob berdi-yu, lekin ma'yusgina gapirgan ovozidan hayron bo'ldim. Oradan bir qancha kunlar o'tib xonadonimga keldim. Ko'chada kelayotganimda intiqib, hozir eshikni taqillatsam-u, meni zalolatdan qaytarib, hidoyatga boshlagan o'g'lim Solim eshikni ochsa, to'yib bir bag'rimga bossam degan niyat bilan keldim. Eshikni ayolim ochdi. Umar, Xolid o'g'illarim kelib ko'rishganlaridan keyin Solimni qidira boshladim. Solim qani deb savol qilsam, "Ota, eshitmadingizmi? Siz safarga ketganingizdan keyin akamiz Solim omonatni topshirdi. Dorul Baqoga rihlat qildi, Jannatul Ma'voga ketdi" degan gapni aytganda, boshimda chaqmoq chaqqanday bir narsa charsillab ketdi. O'zimni har tomonga urib yig'lay boshladim. Parvardigor, bir farzandi solihni menga ato etib, meni zalolatdan qaytarib hidoyatga boshlagan, jannatga hujjat, do'zaxga parda bo'ladigan bir farzandni ato etgan ekansan, men uni qabriga yetmamman. Bolamni bir ko'raman deb kelsam, bu farzandim ham dunyodan ko'z yumibdi. Ya Rabbim, bu bolani oyog'ini cho'loq qilib yaratding, lekin bu aslida cho'loq emas. Roh-rosta yurgan, hidoyatda yurgan, Alloh buyurgan to'g'ri yo'lda yurgan odamning oyog'i cho'loq bo'lmaydi. Oyog'ini butun qilib qo'ysang-u, lekin to'g'ri yo'ldan adashsa, zalolatda yursa, yomonlikda yuradigan bo'lsa, uni oyog'i haqiqiy cho'loq. Bu bolani ko'zlarini yumib qo'yding, qo'rqib qo'yding, lekin aslida bu ko'ramas, qalb ko'zini ochib qo'ygan eding Parvardigor. Ikki ko'z ochiq bo'lsa-yu, halol bilan haromning farqiga bormasa, ko'z ochiq bo'lsa-yu, qalb ko'zi ko'r bo'lsa, bu inson haqiqiy ko'r bo'ladi. O'g'limga qisqacha umr berding, lekin mazmunli hayot berding. Qisqacha umr kechirdi, lekin insonlarga ibrat bo'ladigan umr kechirdi. Parvardigor, shunda bir gumroh bo'lgan mendek otani o'zing kechirgin. Bolam Solim, Alloh seni rahmatiga olsin. Mendek otadan rozi bo'lgin deb hikoya nihoyasiga yetadi. Mana shu hikoyani eshitgandan keyin sizu bizga nima ibrat bo'ldi? Ibrat bo'ladigan birinchi jihat, birovni ustidan kulish, birovni tahqirlash, bir odamni mazah qilish oqibati o'zimizga qaytib kelishiga bir muqarrar bo'ldik. Ikkinchi ibrat bo'ladigan jihati nima? Ikkinchi ibrat bo'ladigan jihati, Allohning kalomi Qur'onda oyat keladiki, o'likdan tirikni yarataman,